Meni ismim J. Daniel Atlas. Yana bu yerda bo'lish qanchalar yoqimli. Endi Makkinni gapiradi. Ko'pchiligingiz kibringizni eshik ortida qoldirib keldingiz. Shunday emasmi? Hammaga salom, men Jack Wilderman. Iltimos, juda diqqat bilan kuzating. Kenli Rivs. Hozirda Kenli Rivs Kenling. Anchadan beri ko'rishmadik. Men ham ko'z boylag'ich bo'lishni xohlaganman 12 yoshimgacha. Bu fokuslar shousi, og'ayni. Bu yerda har bir ahmoq kisavur yoki uning o'ljasi. Har biringiz o'yin kartasini oldingiz. Qarshi bo'lmasangiz, ularni chiqaring. Keling, shartlarni ozgina qiyinlashtirsak. Zalda yana kimdadir tuzg'ishtin bormi? Qaranglar. Sahnaga chiqing. Bizga yordamchi bo'lasiz. Uyquga keting. Kelli, Ha, Mary. uni tanasiga kira olasanmi? Xo'sh, endi Jack. Jon deb. Ah, sen ham ilondek sirg'alib kira olasan, ha? Men ham suqilib ko'raychi. Orangizda Brad Finnegan.